kuchingiz shirin ekan, nima ish qilasiz? Alaykum. Va alaykum assalom. Mana shirinligini qara. Voy, meni qizim ko'rib qolmasin. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Ota-onam puliga yashayman, erimning puliga shu. O'qiysizmi? Yo'q, bitirganman. Yuridiskida o'qiganman, bitirganman. Qimmatbaho nima oldingiz? Lukingiz ham zo'r ekan, ko'yningiz. Rahmat. Ham tuflilarni qara, shirinligini. Qimmatbaho nima oldim? O'zingizga. Yaqindami? Kottedj uymoqchi o'zi. Oyingizga nima oldingiz? Qimmatbaho. Qimmatbaho umraga jo'natdim. Mashalloh. Umraga jo'natdik. Xo'jayinim ikkalamiz shu. Birinchi mingan mashinangiz nima bo'lgan? Dongfeng bo'lgan. O'zingiz olmagansiz, adingiz olib berganlar. Yo'q, uni men o'zim pulimga olganman. Agar pulingiz ko'p bo'lsa, nima mashina olardingiz? Mashina olmagan bo'lardim. Chunki mashina bu investitsiya kirilmaydi. Yoshlarga maslahat, Mercedes, BMW nimadirlar olib, men uchun uy важныйroq. Ko'pincha o'zi uylarga qiziqamiz, shu uylar ko'paytirib. Mashina это уже самый последний o'rinda deb o'ylayman. Misol uchun, uyingiz ko'p bo'lsa ham, Matizda yursangiz ham ozgina obro'yingiz bo'ladi deb o'ylayman. Foyda olib keladi. Da, anaqa ko'chada mana bunaqa yurgandan.